Mutlaqo tekinga mashina yutib qolish imkoniyati bor aynan sizda. Buning uchun shartlari juda ham oddiy. Ushbu videoni 30 ta o'rtog'ingizga tashib, biz qo'ygan videoni o'z istoriyangizga qo'yib, kommentariyada, izohlarda familiya ismingizni yoki telefon raqamingizni yozib qoldiring. Inshaalloh har oy, keyingi oyda mana shu mashinamizni 20-sanasida o'ynaymiz. Har oy bittadan mashinani mutlaqo tekinga beramiz. Tekinga berishimizni sababi, bu выкуп dan qaytgan mashina и kamchiliklarni, hamma kamchiliklarni qildiramiz. Bu birinchi mashinamiz. Ikkinchi mashinamiz 07 imiz bo'ladi. 07 imizda ham hamma kamchiliklarni qildiramiz. Eng kamida 2000 dollar xarajat qilamiz bu mashinaga. O'zlaring keyin baho berasizlar. Buni ham выкуп dan qaytgan, lekin hozir 100% hamma tomonini o'zgartirib, o'zi mana motorlarni olib keltirib, motorlarni qo'ydirdik. Bizga obuna bo'lib, videolarimizga layk bosish esdan chiqmasin. И uchinchi mashinamiz Damas bo'ladi. Har oy bittadan mashinamizni sizlarni guvohliklaringda birgalashib, inshaalloh, egalariga topshiramiz. Aktiv bo'lib turasizlar. Har kuni istoriyalaringga qo'yib va ko'plab odamlarga tashib qo'yasizlar va bizni qo'llab-quvvatlab turasizlar.